Oha, boshida nima bu? Shag'am. Nima bo'lyapti? Ultimate, ultimate, ultimate. Oldingi ultimatedagi kiyimga o'xshab ketar ekan. Men o'shami deb o'yladim hattoki. Yana yonida ham kiyimi bor ekan. Bu оружие miz kuchaytiriladi adashmasam, a? Bu nima? Qanaqa оружие bu? Tusga ham kiradi bu. Okey, shunaqa deysizmi? Oha, kilchatni qaranglar akalar. Oha! Nima deyapti bu? Nima bo'lyapti? PUBG Mobile yana bir o'ziga kelishni boshladi desak ham bo'ladi, rostdan. Ikkinchi xil tusi bumi? Shu, shu, ha. Juda chiroyli. O, kaska. Nima оружие ekan? Kaska. Beril. Beril. Beril ekan. Kim o'ynamaydi? Nega o'ynamaydi? Bundan keyin o'ynaydi. Men o'ynayman masalan. Kiraman, o'ynayman. Ha, bu yoqda, o, akalar. Birinchi marta bunaqa jinnicha ko'ryapman akalar, rostdan. Ha, ot keldi, uni ustiga. Oha, ot skinini qaranglar akalar. Minging keladi ya. Motkan bir ajoyib o'sib. Effekti bor buni ham. Motkimi? Ot. Da, chap tomondan. Ot skini. Oo, otga skin keldi. Bundan keyin ot menimcha oz vaqt sizni hamrohlikdan chiqmaydiganga o'xshaydi. Xo'p. Yana nima bu? Ha, lobby. Oo. Xullas, O'rtasiga akalar. bossangiz qimirlaydi u. Ha, yo'q ey. Ha, uni olish shu kuchaygan bo'lishi kerak. Xullas, xullas akalar, bu UC bizga yetadimi, yetmaydi, to'xtaylik bir daqiqa. UC servisga aloqaga chiqamiz. Kuchukcha 31 13. Bir yana 16 ming olaylik bir UC. Alo. Alo. Nima bo'lyapti? Chempion bo'lgandan keyin Muzaffar aka bir UC UC aloqaga chiqinglar. 16 Bor ming. Bormi UC? Bormi UC? Qatdan keldingiz? Hop, UC tushguncha akalar biz ochish boshlab turamiz. Birinchi o'rtada har doimgidek birinchi bo'lib kirib va videoni ko'rmasdan like bosgan akalarimiz uchun marhamat. Sizlar uchun bu o'ntaligimiz. Ya, like bosilmabdi akalar. Shundoq, shundoq ultimate kelsa-yu. Like oha, UC tushdi akalar. O'sha tezlik bitta o'ntalik ochgunimizcha UC tushdi. UC ni qayerdan olishni bilasizlar akalar. Bunaqa narsalar kelganda muhim eslatib qo'yish. Pulni begona qilmasdan albatta o'tib kuchukcha A31 urinishdan ko'rib turibsizlar tezlikni akalar. 24 7, 24 7. Xohlagan paytingda shunaqa tezlik, rostdan. Ishonmaganlar sinab ham ko'rdi уже. Meni berdi, tamom, yaxshi. Bunisi obuna bo'lganlar uchun. Tamom, mayli, sal sal boshida o'xshab, ya'ni shu mani akkauntim ultimateliga la'natlanib qolgan. Ya'ni gap rostdan manda akalar, shu akkauntimda boshqalar akkauntiga demoqchi edimki, уже мифик lar tushishni boshladi. Boshqalarning akkauntiga juda oson tushyapti. Ultimate man tez tushirdim, boshqa qildim, u qildim, bu qildim degan kommentariyalar ko'p ko'rdim, lekin manda sal kelyapti. Hatto shu la'natni sindirish uchun пропуск bilan bir Oo. Oo, nima bo'lyapti? Yaxshi, ajoyib kaskasini oldik. Yaxshi, granatasini ham oldik. Bir 5-6 ta ochmoqchi edim. Ya qarasam, qarasam bu la'natdagilar unaqa qilib sindirib bo'lmaydi. Xo'p. Bu nima? Nima bu? Популярность. Ha, популярность bu material materialga o'xshagan bir narsamidi bu. O'ylagandimki, yana bitta мифический oldik. Bizda yo'q, мифический lardan bittasi bo'ldi. Bu ham yaxshi bo'ldi. Xo'sh, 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 xo'sh. Sardor aka, siz ochmadingizmi hali? Ochdim. Nimalar berdi, masalan, bir nechidir yuzsiga? Spoiler bera olmaysiz. Endi ayt, yaxshimi, yomonmi? Normal, oxirida zo'r bo'lib ketdi. Ochib yuboring oxirida. Ha, значит, oxirida. Portlaydi. Tushunarli. Garantiya ham bor, chap tomon tepada ikkita ochsangiz такой. Ha, bundan ham tamom. Yana bitta ochsa o'zi garantiyamiz to'lar ekan. Buni ham ko'ramiz akalar. Просто emotsiyalar tushib olish kerakda. Garantiya emotsiya beradi. Мифик emotsiya. Emotsiya. Yana O, soch. boshqa. Nima Boshqa bo'lyapti? boshqa soch ekanmi? Oha. Hop, Soch mayli, aqlli mayli, bo'lgan. ko'raylik. Molikka oldik. Bu ham adashmasam Beril bilan birga kuchayadigan moliklardan bittasi. Da. Hop. Balki berish vaqti kelgandir PUBG Mobile'ni. Nima deb o'ylaysizlar? Berarmikin bizga? O, UBS chiqdi mini bilan. Bu lekin Bilan kuchaytirib Ha. bo'lmaydimi? Kuchaytirib ham bo'lmaydi-da. Bu nimaga qo'shgan bilmayman. Juda ko'p narsa qo'shib tashlabdi bitta keysga. Mana shularni, masalan, 3x nechtaga aylanar ekan? Sakkizta past. Хотя бы bir 50 ta qilmaganda past. Ha, bittalikdan bir 5-6 ta ochay. Yangi taktika topganmiz, do'stlar, shunaqa. Ko'p bittalik ochsa, yaxshi narsalar beryapti. O'shaning uchun